Şu maktab cemaatine arzımayan soğukası var. Şu 51. maktabda havas kıyan 51. maktabda işlenişte orzu kıyan insanlar cüdögüp şu maktabda prezidentimiz Şavket Miravanoviç etkendi, yangi Uzbekistan degendi, yangi 51. maktabda taşkil topşide uzun mehnatları singen insanlar var. Şunlar yokşap nafakalarga çıkış hamamızga nasipsin. Toshpo'latov ahlidan domla, Oxunov Shuhrat akam, Abdurahim Rahmat tog'ani chaqiramiz. Kelinglar cho'laymiz. Sarxo'shmas, mening shunchaki kuylagim kelmas. Ovoz pardalarim chidab bersa bas. Qo'lingga tusharkan jajji chaqaloq, kerak chinqirtirib, o'pib tishlamoq. Biz ham go'daklikda topganmiz ozor. Shunchaki kulmoq ham istehzoda ekan. Birdan qahqaha uray cho'chib ketsinlar. Boshlariga tog'lar tushganday qulab. G'ahlat bandalari yoqa titsinlar. Assalomu alaykum aziz qadrdonlar. Demak, bugun go'zal davramizda qahramonlarimiz, maktabimizning eng hidoyi ustozlari. Ustoz eng ulug', eng aziz mana shu maktabni maktab bo'lishida unga poydevor bo'lgan insonlar. Ularni hidoyatliklari, qahramonliklari hissalarini qo'shib kelayotgan ma'naviyat ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Oxunov hamda maktabimiz direktori Toshpo'latov domlalar, qutlug' yoshlaring muborak bo'lsin. Ilohim, mana shunday yoshlarda uzoq umr ko'ringlar. Farzandlar baxtiga sog'lom. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftari. Tabriklaymiz. Şaşırma. Her bandanı dünyada umru bulsun ziyada. Yürsenciz hem piyada sıhhat bulayın, tınç bulayın. Dilini basla taş uyuş uy, tatırmız bayram koy. Gülmesenciz hem şiroyu sıhhat bulayın, tınç bulayın. Bu renkli havas, şükür kılın çok mu ağır, yaşayın deseniz söz, sıhhat bulayım, tinç bulayım, umurunuzun son gece gamlar hiç kalkmasın, kaygı hasret yiyinizin ızlasa ham topmasın, aslanınız hatla bulsun, mihar ile muhabbet, sağ bulayınız, sağlık tülay, tülayım şudur fakat, sağ bulaylar ilahiyat, hazırlar baktın. Avvalo uchovlarga ham kattakon rahmat. Shunchalik mana yo'llang deb bilmaganlarimizni o'rgatdilar hammamizga. Avvalo yana qaytarib aytamiz, sizlarni yoshlaringizga yetaylik, sizlarni yo'llaringizni bersin hammaga. Najotda mana hamma turibdiki, havas bilan qarsak chop turibdi. Ilohim kimki havas qilgan bo'lsa, yaxshi havas qilgan bo'lsa, havasiga yetsin. Hozir yaqinlaringizni hammalik sizlarga tilaklari bor. Yosh katta ustozlardan Talxiyev domlaga bersak, o'zini tilaklari bor ekan. Keling domla. Rahmat Ali domla sizdan kelaverdi. Assalomu alaykum. Mana shu anjumanga yig'ilgan aziz insonlar. Mana bugun biz shogirdlarimizdan 3 nafari nafaqaga chiqyapti ekan. Qarli pensiyasiga. Biz mana bu pensioner, yosh katta, o'qituvchilar hamda ulpatlar nomidan bularni mana shu yoshga kirgani bilan tabriklaymiz. Bundan keyin ishlarida, hayotlarida muvaffaqiyatlar tilaymiz. Bola chaqalarini, nevara chevaralarini orzu havasini ko'rsin. Mana shunaqa tug'ilgan kunlardan ko'pini ko'rsin. Nima niyat maqsadi bo'lsa, Xudo uni o'zi yetkazsin. Rahmat.
Belki Şuhratcan yüze köp kışlağımızga, maktabımızga, aynı 51. maktabdı bana şu Bülayat, Respublika miqyosida tanilishiga juda katta hissa qo'shgan. Bilamiz buni hammamiz. Mana shu Shuhratjon yarzima sovg'amiz bor. Mana shu ustozlar nomidan shuni berib qo'yman. Rahmat. Rahmat, do'stlar. Assalomu alaykum, hamkasblar. Mana bugun juda ham chiroyli tantana bo'lyapti. Sababi yildan yilga mana shunaqa narsa ana-ana takomillashib juda chiroyli bo'lib boryapti. Avvalo mana shu narsani tashrif qilgan shu maktab kollektiviga, sizlarga ming bor rahmat. Salomat bo'ling. Bular to'g'risida endi mana ikkalasi bilan ham qariyb 30 yil birga ishladik. O'sha 96 yilda kelgan bo'lsam, Ahdim bilan ham, Shuhratjon bilan ham, Rahmatjon bilan ham birga juda ko'p ishladik. Batta endi aksariyat mehnat maktabda maktab qilishda juda katta hissa qo'shildi. Endi keksa o'qituvchilar bu narsada ishtirok etganda hozir mana Herullo, Karim Kahraman iştirak etti o şefiyette, mektepte, Ceryon'da. Rahmeli Ruşen Bey, Ahledim beni. Rahmetcan, Rahmetcan Ruşen. Batta kızlarımız, Kupi. Mahramı, Münacet. Bu şey yerlerde tek yüzler, panah mühnetli yanımızı hemen bilir. Avala hemelerin ya rahmet. Bundan hem çıraylı, nasip olun he? Nasip olun. De köp mühnetli yanımız. Mehtap'ta mehtap kılıçta yüze katta kısa kılıçta. Bu şefette Shuhratjon bana direktirdi. Yedi bana yana da yana takamillaşı bari yaptı. Ahmet'in mihnetler yüze katta. Bana yakın değiştik oldum yana mehtap kuruluş hakkı da orga sürülü yaptı. İlahım amellerini versin. Sağ salamet bulunlar. Hemenleri ana şimdi ulu yaşlarına kirip nafakalarga çıkıp hammalaringiz sog' salomat bo'linglar. Hammalaringa ming marta rahmat. Salomat bo'linglar. Rahmat. Feruza qizlarga ham bo'lib tilak. Keling. Chiqinglar. Assalomu alaykum hurmatli. Mana shu Koshonaga yig'ilgan aziz mehmonlar, mana bugun biz 3ta domlalarimizni yubiley yoshiga yetibdi. Mana shu tadbirda ishtirok etib turibmiz. Barcha domlalarga sihat salomatlik tilayman. Ilohim sog' bo'lsin. Mana avvalo ustozim Shuhrat aka oxuni ancha yaxshiliklar qilgan. Yaxshilik qilgan odamda nimasi aytilishi kerak-da baribir. Rosa minnatdorman bu. Yo'llarini bersin menga Ilohim. Shuhrat aka deb bo'lish rosa havas qilaman. Lekin ayol kishimanda, lekin qilaman ayol kishiman. Domla savob bo'linglar ayol. Bolalaringiz zo'r savasini ko'ring, salomat bo'linglar. Kollektivga ham katta rahmat. Mana shu nimani tashkillashda hammaga rahmat yordam berganlar uchun. Yigitlarimizga ham sog' bo'ling, domla salomat bo'ling. Nasibaxoncha İkkala direktörde boşları yürüyen sekreter. Bundan keyin gitmeyen boş kalanlar. Sen direktörü bizi tanıyan boş kalanlar. Assalamu aleyküm hürmetli. Yok yapıyorum. Bana başka kızlarla getirip kuşlamam. İlahim bizi hem aşınaka piyasalarga çıkış nasip etsin çoğuyla böyle. Söz olsun, uzun çıkarasam indi. Sizler çıkarasılar da sarga kol değil. Sizlerge bak dileyim, olmak dileyim. Sonuçlu kullar dekemen, yapır uğramın eken.
sağ bo'linglar, omon bo'linglar. Nima niyat qilgan bo'lsalaring, niyatlaringga yetinglar ilohim. Yuzga yuzlarga kiringlar, yuzlarda ham ashunaqa yubileylarda uchrashib, gaplashib yuraveringlar. Sog' bo'linglar, donalar. Endi oz bo'lsa-da, ko'pinida ko'rasizlar. Assalomu alaykum aziz ustozlar. Barcha yig'ilgan qatnashchilar, men ham shu Umid opaning fikrlariga qo'shilaman. 100 yoshlarga kirganlaringda ham bizni to'rimizda o'tiraveringlar. Aşe ikkala domlani sochidi oqlarida ancha hissasi bor aslida ham. Kechroq kelib vaqtlar ketib olganda. Ko'proq yangi ikki. Yana bir bor assalom. Assalomu alaykum. Men shu fursatdan foydalanib 2018-yilda kelgan bo'lsam, endi oxirgi davrda ishlamadim. Aytishlarga qarab juda ham yaxshi, mehr qozongan, hamma baravar ko'rgan deyishdi. Sizni ham tabriklayman. Men hozir bu o'rinda maktabimiz rahbari. Rahbar qanday bo'lsa, men shu odamda eng rahbarlik salohiyatini ko'rdim. Samimiy, dilkash, o'zbek rahbari. O'zbeklarni bilamizki, sodda, samimiy. Ko'nglidagini beochib aytib berarmaydi. Lekin men yonda bir yil ishlab topmadim, qandayligini bildim. Domla, mana shu qutlug' yoshingiz muborak bo'lsin. Ilohim sizdagi samimiylik, odamgarchilik, qalbingizning tozaligi, soflik, poklik sizni hech qachon tark etmasin. Ilohim farzandlaringizga bosh bo'lib bering. Farzandlaringiz qishloqdagi eng oldi, eng namuna bo'ladigan farzandlari. Doim havas qilib kelganmiz. Nodir opam yo'q, Nodir opam albatta bo'lganda o'zining tilaklarini bildirardi. Nodir opam nomidan ham domla sizni chin dildan tabriklayman. Ularga doim bosh bo'lib yuring. Farzandlaringizga qo'sh qanot bo'ling. Farzandlar nomida ayniq Sohibaxon siz nomingizni aytaman shu yerda. Gulzorlarim atringiz soching. G'am qayg'ular yo'limdan qoching. Farishtalar qo'lingiz oching. Men otamning duosini oldim. Baxtli bo'lar duo olgan qiz, baxt yo'lida uzoq qolgan qiz, ey gullarga soya solgan siz. Men otamning duosini oldim. Menga nima endi g'am kelsa, bir ortiq biri kam kelsa, chikoradir bari jam kelsa, men otamning duosini oldim. Ey ortimdan ergashgan tog'lar, ey ko'ksimga o'rgangan dog'lar, salomlashib qo'yaylik tog'lar. Men otamning duosini oldim. Aziz farzandlari, doimo otangizni e'zozlang. Ular hamisha sizga bosh-bosh bo'lsin. Ularni duolarini uzoq yillar olib berish sizlarga nasib etsin. Sog' bo'linglar. Mana shu arzimas sovg'ani sizlar uchun. Assalomu alaykum, mana shu yoshanaga yig'ilgan aziz ustozlar. Biz ham sizlarni barcha tilaklaringizga qo'shilamiz. Domla, sizlarni yoshlaringizga yetib yurish bizga ham nasib qilsin. Oz bo'lsa ham ko'pinida ko'rasizlar. Obodonlashtirish tozalik posbonlari. Jamoamizda bor mana tilaklar. Keling, domlani. Assalomu alaykum. Aziz ustozlar, hurmatli mehmonlar. Yaqinroq o'tiringiz. Mana shu kun bilan hammalaringizni tabriklayman. Hammalaringizga minnatdorchilik bildiraman. Men yangi o'qishni bitirib kelganimda Raman shahardan ishlayman. O'sha yerga qo'yishyapti desam, yo'q, siz shaharda ishlamaysiz. Siz mashq qishloqqa xizmat qilasiz dedi. Achchig'im kelgan. Nima yo'nadiyapsiz desam, sen 5 yil xongisni xizmatini qilib qo'ygin, sani qanaqa qilar bular degan. Mana hammalaringga ming marta rahmat. Haqiqatda dadamni mehnatini qadrlaganlaring uchun katta rahmat. Dada ilohim sog' yuring baxtimizga. Dunyo turguncha turing, doim orqamizda qalqon bo'lib turing. 100 yoshga kirganingizda ham hammamiz mana shu yerdan qatorimizdan xato bo'lmay turaylik ilohim, biz sizni yaxshi ko'ramiz. Assalomu alaykum aziz ustozlar, hamda mana shu yerga yig'ilgan aziz mehmonlar. Men ham bu xursandchilikdan
boshim ko'kka yetdi. Hammalaringga rahmat. Shunchalik e'tiborda odamda eng katta nimasi bu e'tibor. Mana shunaqa ahil kollektiv borligidan juda ham xursandman. Hammalaringga ming rahmat. Hali inson katta bo'lgan sari o'ylar ekanda, endi yomon tarafga qarar ekansiz, insonlarga ahamiyat qilar ekansiz-da, men qarasam dunyoda eng baxtli inson men aka. Nima gapisalaring? Dadajonim bizga hamma yo'lni berdi, hamma yo'lni berdi. Bitta ota-ona nima qilish kerak bo'lsa, ortig'i bilan berdi. Nima ketsiz, qarasiz-da, bitta farzandingiz o'qitish uchun hamcha o'ylanasiz-da odamlar. Biz 5 ta farzand hammamiz o'ylayman, nima qildi dadajonim? Men rahmat ota-onasiga ham o'tganlardir. Shod bo'lsin. Men dadajonim oldida ta'zimdaman, doim faxrlanaman shunaqa ota-onani farzandi ekanligimdan. Dadajon sizni juda ham yaxshi ko'raman. Rahmat sizga. Xare, davlatim, otam, dillari quyoshdek mehribon otam, sizga ajdod turman abadul abad. Shu sabab ko'nglim shod, g'ururim otam. Assalomu alaykum, ushbu shodiyonaga yig'ilgan aziz ustozlar, barchalaringiz xush kelibsizlar. Men ham o'zimga berilgan ushbu fursatdan foydalanib ustozlarimizni tabriklayman. Maqtadon tog'am, Rahmat tog'am bular ham bizga ustoz. Sizlarni ham alohida shodiyona bayramingizlar bilan tabriklayman. Sog' salomat bo'linglar. Dadajonim, bugungi ayyomingiz qutlug' bo'lsin. Dunyoda ideal insonda o'zi yo'q deyshadi. Yo'q. Biz uchun ideal inson bu bizning dadajonimiz. Men bemalol qo'rqmasdan ayta olaman. Bizning idealimizdagi inson bor. Dunyoda ideal inson yo'qligiga ishonmayman. Bu ideal inson deb dadamni ko'raman. Dadajonim, umringiz uzoq bo'lsin. Bizga qilib bergan shuncha yaxshiliklaringiz, bergan tarbiyalaringiz uchun minnatdorman dadajonim. Sog'-salomat bo'ling. Bizga kichkinaligimizdan shuncha mehr ko'rsatdingiz. Ko'p dadalar bor, onani o'ziga tashlashadi. Dars qildirgan ham, yo kasal bo'lganda oldida turgan ham onasi bo'ladi. Bizda unaqa emas. Dadajonim yoshlikdan kasalmizmi? Oldimizda kechasi bilan uxlamay chiqqan. Dars qildirish kerakmi? Yo'q, ishdan charchab keladi. Lekin shunday ham kichkinaligimizdan qo'limizga ruchka, yo'q, unaqa qilma, bunaqa yozib hamma narsani onajonim bilan birga turib bizga o'rgatishgan. Dadajonim, sizdan minnatdorman. Dunyo turguncha turing, baxtimizga sog'-salomat bo'ling. Rahmat. Opamlar tarbiyachilariga qo'shilgan holatda dadam ayamlarga uzoq umr tilayman, uyga kirsin, sog'-salomat bo'lsin. O'g'limlar, assalomu alaykum. Ustozdan foydalanib dada bayramingiz bilan tabriklayman. Domlar, hammadagi barchalaringga barobar bo'lsin ilohim. Ilohim 100 yoshga kiringlar. Shunaqa doim xalqda hurmatda bo'lib, izzatda bo'lib yurishni nasib qilsin. Ilohim 100 yillar hojilarga boringlar ilohim. Assalomu alaykum. Davlat bayramlaringizni tabriklayman opam. Ilohim 100 yoshga kirsalaringiz ham shunaqa bayramlarni qilib yuraveringlar. Assalomu alaykum. Yig'ilib kelgan barchaga assalomu alaykum deyman. Opoqjonim, shunday tavallud ayyomlarida ko'pini ko'ring. Doim baxtimizga hamisha sog' bo'lib yuring. Doim siz meni motivatorimsiz. Qachon o'qishlarimda qiynalsam, nima muammo bo'lsa sizga bemalol ayta olaman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum everyone. I will congratulate the three of these our teachers from their retirement day, and we will be very happy from their hard works, and their hard works will be easily seen that from their colleagues and their staffs at their school, and I wish the best of your life for the rest of I wish all the best. All the best of luck for the rest of your life, and especially my grandfather. Thank you very much for teaching me how to live in the life, and
you are not only my teacher, you're not only my grandfather, but also you are my really captivating teacher in my life. Thank you. Çindilerine tercüme edeyim mi? Assalamu alaikum, hammaga, kimsizlar? İloyim hamma dadalarimiz, hammamiz dadamiz baxtimizga sog' bo'lsin. Bizi dadamiz ham oddigina inson, omon hammamiz uchun suyukli, hammaga mehribon, hammani o'ylaydigan. En yaxshi insonlardan, en yaxshi qaynatadan, qaynatadi bilmayman, dada deb bilaman. Dadamdan ham aziz insonni bilaman. Doim baxtimizga sog' bo'lsinlar. İlahim Apakıcan, yüzden hem çok yaş getiri. Gelin mikrofonu. Gelin. Gönlüm içre minnette havas, arzularım bulmaz nihoya. Menga chinor umri kerakmas, otamning borligi menga kifoya. Assalomu alaykum aziz ustozlar, hurmatli mehmonlar. Hammalaringa mingdan ming rahmat shunday ulug' kunda yonimizda turganlaringga. Ilohim, dadam ham umri uzoq bo'lsin. Bunaqa yoshlar ko'pini ko'rsin. Doim bizga bosh bo'lsin. Menga ham ota, ham onalik qilgan dadam. Kerak bo'lsa sochlarimni yuvib qo'ygan. Ilohim sog' salomat bo'ling. Siz borsiz ko'chada biz boshimizni tik ko'tarib yuramiz, siz bilan faxrlanamiz. Siz mani dadam dunyoda bitta. Sizni yaxshi ko'raman. Yubileye geçeceğiz ya bugün. Dadamızı tabrikliyemiz dada. Vaktimizde sağ olayım. Doğuyen üniversitelerden kupanık olayım. Hakemem işte oldu. Hakemem doğumdadan tabrikler koyamam. Doğuyen kaç seferle yukarı nasipsiniz yani doğuyen. Tabrikliyem adamı ya. Kutarınki kayfiyette buladigan derdi. Şimdi ötçe adrenalin gibi hayrola gen takip falan sileriz gibi. Gelin hayrola gen. Anayi kayfiyette bir kutarın. Kor baba. İyi hoş dinlenirlerimizle. Gelin ustaz. Bir yere aşık olmayı. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan keldik bo'lar. Kiyodan avkallarim, kelin dugonalarim. Bular aka. Sizga chiqadi bittasi. Mana maktabimizning eng yorqin yulduzlari pensiyaga chiqishyapti. Maktabda hamma yog'ini, parta, stol, hamma yo'l zo'r qilib yuradigan
Rahmatullo usta. Bir gün kelmasam mayda ham yo'qsizlar. O'zingizga rahmat. Shohratjon. Ahlidan. Bular mana pensiya yoshiga yetibdi. Ilohim 100 ga kirguncha pensiya olinglar. To'ylaring qulluq bo'lsin. Bolalaringiz orzu havasini ko'ringlar. A so'zga chiqqan-da u. Nima yer ham chiqdim? Bu mi deyla? Bu nima qilib tabriklaydi? Bunu alındakaya uşat kurmuyorlar ama bu davranı kızışı kere. Bana Rahmet Can'ı yaptım. Şohra Can'a gelse başı 51. Maytap'tı. Maytap bileyim Şohra Can bula. Bilmeyle. Vajla kutu bilmeydi. Ben o kottala bilmeydi. Yalan ayağı bu varlık. Lazım. Lönçeye kışıklaşıp. O iki fidelce şifre. Bilasla mı? Bıra kapır mısın lan? O dizgi Rahmet Şohra Can. Şu 51'de 51'de gidiyor. Bana diyorsun. Başkallik bir bilan bir geldi. Habit dindirge. Boshqa joyga tushadi oldim, baqa totib kelgan. So'radim. Mana undagi mana ahlidir. Sizga ham otangizga rahmat. Mana olib yuribdi. Kollektiv hammasi yaxshi, hammasi zo'r. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Xalqqa xizmat qilyapsizlar. Cho'llaringiz. Bundan keyin yana pensiyaga chiqib olib yotolmay qilaveringlar. Sohob bo'lar. Otalaringizga rahmat. Sizga kirguncha olinglar pensiya. Qulluq bo'lsin. Bukunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Mayıs kollektivimiz azoları, ben kollektivimiz de bize. 51. Yüzüge girgen bize kollektivimiz. Sizler gelip şuna yoşa nasipsin. Yüzüge girgince sizlere pinse olayla. Bana dileyim şu, sizler zor bu seneler, ben zor. Ben bu işte bize bir istirahımız da. 51'de bir nesek olsa, oğulluğu bulsa, bize tatlı çorabız, kursan bulsa, kursan bulamız. Bana olayla, yani bunlar poizge hoştu. Bildiğin değil mi? Poizge hoştu. İngilizce 100 barı var bu şarkı. Et geldi o. Yok. 1000 dolar geç kaldı. Prezidentimiz. 1000 dolar. Dağavur dağavur. Şarkı. Çıkaradı sikir sikir. Ulan koyun sıra 5-50 yaptı. O şarkı çöp. Bilardı toyda. Hatta da çıkıp. Ayarlar da ayırtım o. Ulan bu olmuyor lan. Bunlar toyu. Kurtlar yapıyor lan. Diye davranı kısıtırır. Haya haya kalır. Bunlar diye toyunu kurtarıyor. Biz şunpeyi yapırsın, bunlara şunpeyi yapalım. O zaman için kısıtlayın. Hemenlerinden yüzüne giriyorlar, kimseye kaçın hoş getirdiler. Kullu olsun yana bir bu. Sağ olun. Telebildirerek öyle bu mesele, hamur oğul tabi, ünlü şokluyum ya. Davran iki gün oğul, iki yuvalı oynasın diye koy verin. Gel bana uzunları gel. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli shu kollektivimizning xodimlari va kelgan boshqa mehmonlar. Hammalaringizga katta rahmat. Hali shunchalik e'tibor berganingiz o'zi ham bilmasa yurgan ekanmiz. Aytib bermoqchi. Xo'p, haligi ish yuzasidan hamma narsa o'tdi. Kimgadir qattiq gapirdik, kimidir dilini og'ritdik. Ana shular hammasini kechirim so'raymiz. Hammalarni yaxshi ko'ramiz o'g'lim. Birortanda tinglanmay. Sog' bo'linglar. Keling. Assalomu alaykum. Aziz ustozlar, shogirdlar degan bo'laveradi. Men o'sha shu maktabga kelib, mana ahli bilan 83-yil ish boshlaganmiz. Bizi doğrumuzda şu maktabda en yaşı bizdik. Bana hazır pensiyaga çıktık. Allah'a bir hesap şükür. Şükürler yetkiz geldi. Ben dilegim, sizler gel bana şimdi çıralık güller nasip olsun. Hatalarıyla bittiğim hata olmayılar. Hammalarıyla şu jübileylerinde katlaştık biz gel nasip olsun. Çıralık trelerde bildiriş nasip olsun. Bu geldiğimden ben uşa fakirlerim keken ben. Bundan bakıyorum fakirlerime. Sebebi ki nemege erişken bu şey. Rahbarda o'zi hiç işte bitti o'zi qilolmaydi. Ana shu jamoa bilan qilganmiz. Xudoga behisob shukr. Bunaqa jamoani mana endi tumanda yoki viloyatda bilmadim, topishni imkoniyati yo'q edi. O'sha hali ham mehr, o'sha mehr sizlarga. Sog'inaman sizlarni to'g'risi. Bolam deb qo'ygansizlar hammalaring. O'zimni qizlarimdek ko'raman hammalaringni. Yigitlar ham shunaqa o'zimni o'g'larimdek, ukalarimdek ko'raman hammalaringni. Men hammalaringga oilamiz nomidan tashakkur bildiraman. Rahmat hammalaringizga e'tibor uchun. Sog'-salomat bo'linglar. Hamisha mana shu
Mashaqqatli, lekin sharafli ishlaringda hech qachon orqaga tashlamanglar. Faqat oldinga. Xudo xolasa, mana chiroyli-chiroyli tadbirlar, chiroyli-chiroyli tanlovlar bo'lyapti. Men o'ylaymanki, ana shu tanlovlarda qatnashib, respublikalarda bu chiroyli natijalarga erishasizlar va biz chiroyli bo'lib sizlar tabriklab kelishdi bizga ham nasib. Hamdlaringizga uchun hamdlar. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilarimiz. Sizlarga rahmat. O'tirishdi yig'inda tashkil qilganlaringizga. Mana shu ahliddan mana shu rajonlar sizlar ham uzoq umr ko'ringlar, sihat-salomatlik tilayman. Qolgan kollektivlar hammalaringa oila a'zolarim nomidan sihat-salomatlik tilayman. Shu sizlar ham pensiya yoshiga kirib, pensiyalarni olib, yaxshi o'ynab, kulib ishlab yuraveringlar. Rahmat. Endi cho'loving shuning. Ana o'rtaga. Toylarida o'tiribmiz. Men bu fursatdan foydalanib, ikkala ustozimizga sihat salomatlik, oilaviy tinchlik, xotirjamlik, uzoq umr tilayman. Ilohim bunaqa yoshlarini kamida to'rttasini ko'rsin. Biz ham mana shu yoshlarga yetib, shogirdlar tabrikini eshitishga muvaffaq bo'laylik. Ustoz otingdek ulug' deydi. Ilohim bundan da ulug' martabalarga erishib, hurmatlarga erishib, faqatgina yoshlarga o'rnak bo'ladigan darajada, yoshlar o'rnak oladigan darajadagi ustozlar bo'lib, umrguzaronlik qilishlarini tilakdoshiman. Baxtimizga, oilalari baxtiga doimo sog' bo'lsin. Men qo'shni maktab, 2-chi maktab direktori, nafaqat o'zim nomimdan, balki oila a'zolarimizni 52-chi maktab jamoasi nomidan faqatgina uzoq umr tilayman. Doimo baxtimizga sog'-salomat yurishsin. Bunaqa yoshlarini ko'proq ko'rishsin. Bunaqa to'ylarda ko'p qatnashib sizlarga ham nasib etsin. Maktabimiz kollektiv a'zosi bugun Rahmatulloh, Shohradjon, Ahliddinlarni pensiyaga chiqayotgan pensiya to'yiga yig'ilib turibmiz. Hammamiz guvoh bo'lyapmiz. Bularga men nima derdim? Uzoq umr tilayman, baxt-saodat, bolalarning orzu-havasini kirsin. 100 ga kirguncha pensiya olsin. 100 ga kirguncha. Endi bularda juda nimalari maktabga ketdi, katta hissalari. Hammasi o'ziga yarasha ishlarga olib boryapti. Rahmatulloh ham, Shohradjon ham vaqtida ishlarni qilgan, hammasini qilgan. Endi bularga mana tilagim uzoq umr ko'rsin, bolalarini rohat farog'atini ko'rsin. 100 ga kirguncha pensiya olsin. Shuni istayman, qolgan kollektivimiz ham mana shu yoshlarga yetib, 100 ga kirguncha pensiya olishlarini talab qilaman. Mana bugun biz ajoyib bir katta shodiyonaga to'planganmiz. Ya'ni ustozlarimizni pensiya yoshi bilan ajoyib bir katta tadbir o'tkazilyapti. Bu narsa Farg'ona tumanidagi 51-chi o'rta ta'lim maktabida katta bir an'anaga aylangan. Bunday kunlarda mana ajoyib kunlardan biri bugun ham. Biz mana shunday kunlarda mana shu ustozlarimizga avvalo oilaviy baxt tilaymiz. Uzoq kunlar mana shunday pensiyalarda olib yurish nasib qilsin. Qolaversa bizlarga ham mana shunday kunlar nasib qilsin. Har bitta maktabda ishlayotgan o'qituvchilarimiz shu narsani tilaymiz. Hamisha sog' bo'lsin, oilaviy baxt tilaymiz bularga. Omadlari yor bo'lsin, hamisha sog' bo'lsin. Assalomu alaykum.
Mana bugün 51 maktab kollektivi ustozlarni pensiyaga uzatish marosimida turibmiz ekan. Bugün mana ulug' ustozlarimizdan Toshpo'lat Ahmadin aka maktabimiz rahbari. Maktabimizda ishlab o'tgan Domla Oxun Domla. Ustamiz Rahmat aka. Larda mana bugungi oqshomlarda guvoh bo'lib o'tiribmiz ekan. Biz bundan xursandmiz. Domlalarimiz mana maktabimizda ishlashdi. Pensiya yoshigacha o'r mana o'qishni bitirib kelishgan shu maktabga juda ko'p mehnatlari singdi maktabimizga. Kollektivimizdan yaxshi ko'ramiz domlalarni. Ularga uzoq umr tilaymiz. Lohim mana shu pensiya yoshlaridan mana 60 yoshlari qutlug' bo'lsin. Shunaqa yoshlardan yana ko'pini ko'rib yurishsin, yuzlab ishlardan o'tishsin. Endi bu yog'iga oilasi davrida, davrasida, farzandlari davrasida, nevaralari davrasida to'rlarda o'tirib yurishsin. Hoji otalar bo'lishsin ilohim. Farzandlarining rohatini ko'rib, qilgan mehnatlarini rohatini ko'rib yurishsin. Shogirdlari hamisha ularni yaxshi nom bilan eslaymiz. Barcha yaxshilik tilaklarimiz mana shu bugungi yubileylarimizga. Mana shu kollektivimizdagi barcha kollektiv a'zolariga ham shunaqa pensiya yoshlariga yetib, mana shunaqa chiroyli kuzatuvlar nasib qilsin. Bizning maktabimiz hamisha ularni yaxshi nom bilan eslab yuramiz. Mana ustozlar fikrlariga qo'shilaman. Bugungi pensioner ustozlarni har uchalasiga ham omad tilayman. Umrlari uzun, rizqlari ulug' bo'lsin. Sog' bo'lsin oila a'zolari bilan. Aziz asrimizning aziz xonlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftarim. Doim sog' bo'lsin. Mana shu ustozlarni gapiga qo'shilaman. Mana shu ikkala nafaqa yoshiga chiqayotgan ustozlarimiz hoji otalar bo'lishsin doim. Maktabimiz jamoasi nomidan mana shularni tabriklayman. Hojilarga borib kelishganda ham borib mana shunaqangi o'yin kulgi qilish hamam emas. Qolganlarga ham mana shu maktabda yaxshi ishlab shunaqa nafaqalarga chiqib shunaqa tadbirlar uyushtirganimizda kelib to'g'rida o'tirish nasib qilsin. Bugun biz ustozlar to'yda o'tiribmiz ekan. Ilohim bunaqa to'ylarni ko'pini ko'rsin. Bunaqa shogirdlar ko'pini chiqarsin. Ilohim 150-likka kirganlarda ham shunaqa qilib yubileylar qilib, 150 yoshlarni nishonlab, pensiyalar olib, yaxshi sog'-salomat yurishsin. Nimaki niyat qilgan bo'lsa niyatlariga erishsin. Orzu-havaslarini bolalaridan ko'rsin. Bizdan shu ustozlar yo'lini berib, bizga ham chiroyli pensiyalarga yetish nasib qilsin. Nimaki niyat qilgan bo'lsa hammamiz shular qatori niyatimizga erishaylik. Rahmat. Bu jamoa bilmadim bu viloyatda bormi yo'qmi? Yo'q desam men adashmagan bo'laman. Sababiki o'sha yangi direktorlikni boshlab, shu faoliyatni boshlaganimizda shu viloyat bo'yicha hamma tumanga borib maktabimizni solishtirib yurganman. Qaysidir maktabdan tepadanmi, pastdanmi deganman. Xudoga shukr tepaga olib chiqdim. Mana sizlarni yordamlaring bilan. Men bitta o'zim hech nima qila olmagan insonman. Sizlarni ishonganimdan, sizlarga suyanganimdan shu ishlarni qilganman. Usha respublikaga borgan bo'lsak, mana hozirda bo'lishda borganlar ichida sanaligi turibdi. Kimlarida borganlar? Yilning eng yaxshi maktab ko'rikdalari o'zi 2008-yilda borganlar. Kim bor ichimizda? Munojat, munojat. Mana bitta shu munojat. Qolganlar hammasi pensiyaga chiqib ketdi-da, endi mana qaranglar. Xolida Umar akam bor. Mana. Endi men nima demoqchiman? Men nima yutuqqa erishgan bo'lsam ham sababchisizlar. Mana shu sizlarda jamoani qo'llab-quvvatlagani. Qolaversa mana aka ahlidan o'zini do'stim, institutda o'qidi 4 yil.
institutni bitirib, shu 51-chi maktabga ikkalamiz rizqimizni qo'shdi, shatta ishni boshladik. Shu bola men direktor edi, o'zim topshirdim. Mani o'sha oblana müdürü chaqirib, sizni biz rayona müdürlikka tavsiya qilsak, siz bizni yuzimizga oyoq qo'ydingiz dedi. Ha, bo'ldi deb ta'zim berib, unga ahlim direktor qilib qo'ydim. O'zim ham direktor bo'lib ishladim. Bundan keyingi ishlarda hammasini o'zlaring bilasizlar, bu tarixda gapirish hojati yo'q. Men demoqchi bo'lganim bugun mana shu kollektivdagi insonlardan men ahlidan boshlay, ahlidan men Rahmatjondan boshlasin. Bizdan bir yosh kattalar ham. Rahmatjon, ahlidan men. Mana bugun nasib qilyapti bizga mana shu nafaqaga chiqish. Xudoyimga behisob shukr. Nafaqaga chiqdik. Nafaqaga chiqqanda ham Xudoyimga behisob shukrki, pensiya berayotganlarda oldiga birinchi pensiyani olayotganlaringda meni hozirgi holatimni keltirasizlar ko'zlaringiz. Hozir keltirolmaysizlar. Endi men uni ta'riflamay qulab boshlaringiz o'sha gun tushsin, ha? Tushsin. Men nima degan, nima demoqchi ekan o'sha yerda tushib olasizlar, maylimi? Qisqaroq qilaman. Xullas, mana shu jamoadagi bugungi mana shu sababchilar bo'lgan avvalo sizlar bizga ko'rsatgan ehtirom uchun men boshim yerga tekkancha ta'zim qilaman. Sizlarni hammalaringni yaxshi ko'raman, bilasizlar. Bitta bolamdek ko'rganman. Qiz ayollar bo'lsa qizimdek ko'rganman, o'g'il bola bo'lsa o'g'limdek ko'rganman. Birortalaringni endi bilaymi, ba'zi og'ritgan bo'lmasa boshqa biri, lekin bitta joyi borki, shu maktabni rivojlantirish, shu maktabni yuqoriga olib chiqish sizlarni respublikaga tanishtirish masalasi. Mana endi bugun nafaqaga chiqib sizlarga tilak bildiryapman. Men nima demoqchiman? Bizni otamiz mana shu yigit bo'ladi. Siz ertaga dam olaman deydigan bo'lsangiz, mana Oxinjon turibdi yonimda. Oxinjon, sizdan mani bitta iltimosim bo'ladi. Men sizni oldingizga borib, men o'zim shu bitta joyga putyovka qilib bering desam, menga putyovka qilib bermasangiz xafa bo'lmayman. Lekin mana shu qizlar bashartda chiqib, siz oldingizga chiqib, Oxin aka, shu nimada odat ustozimiz shunaqa deydi, putyovka qilib berasizmi demasangiz xafa bo'laman. Qilib bermasangiz, maylimi? Qila olasan shuni. Iltimosim. Nimaga biz ishlaymiz tezadan, lekin bularchi bularda qol. 50% tepadigan har safarda yo'q. Bularchi 50% energiyani shu og'zimda o'tiribdi, shu darajada turishibdi. Ertaga bularchi respublikada eng yuqori maktab bo'ladi. O'shaning 300-chi maktabda prezident sovg'a qildi Diloramga. Ko'rdilaringa hammalar. O'sha qiz bilan malaka oshirishda birga bo'lganman. 5200 ta bolasi bor. Maktabni qarang, 5200 ta bolasi bor. Lekin bitta joyi bor. Bir sinf. Maktab bir sinf. Hozir siz bilmay menga bir sinf qilib bersam maktabimiz. Unaqa emas. Biz 100% emas. Undan ham ortiq emas. To'g'rimi? Nimaga? Mana shu yerda turganlardan qaysinisi mutaxassisligiga loyiq emas? Hammangiz loyiqdan ham o'tib ketgansiz. Eng oliy toifali o'qituvchilar turmasida qolmas. O'qituvchilik kasbi kichkina kasb emas. Bitta narsa bor. Xudoyim taolo siz bilan biz onamiz homilador bo'lganda 4 oylik, 5 oylik bo'lganimizda deklar peshonamizga yozar ekan. Bu o'qituvchi bo'ladi. Bu doktor bo'ladi yozib beradi. Bo'lsa hech kimga buni yozmasa ham Xudoyim taolo. Mana shu yerda nimaga turibmiz? Biz ham nimaga turibmiz? Xudoyim taolochi bizni peshonamizga rost mana shunday chiroyli o'qituvchi yozib qo'yganligi uchun turibmiz. Bu sharaf. Bu sharaf nimaga? Uydachi ikkita bolasinichi tarbiyaga solmayotgan ota-onalar bor. Yana kelibchi eng alam qiladigan, sizga to'q qiladigani bor. Yo'q, o'tib ketdi. Dalaga chiqdik. Ha? Qilmagan ishimiz qolmadi. Ko'chadagi tozalashgacha bordik-a, to'g'rimi? Bugun juda ham chiroyli sharoit yaratib berdi-a. Yana bitta narsa aytyapti prezidentimiz, nima deyapti? O'qituvchi eng oliy toifadagi insonlar dedi. Bundan ortiq bizga baho yo'q. Mana shu 2022-21 yilda eshitdik gapida. Shuning uchun hammalaringga omad, kayfiyatni tushirmaysizlar. Xudo xolasa, sizlarni pensiyaga chiqishlaringdachi, xudo xolasa shunday bo'ladi. Aytaylik, bu 10 yil, 20 yildan keyin pensiyaga chiqqan o'qituvchigacha davlat o'zi bittadan mashina mukofot qiladi. Ana shunday tilaklar dostlar, men Oxinjonga so'z navbatini Alam bor. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, hurmatli hamkasblar, 51-chi maktab jamoa a'zolari.
Bana bugün bana şimdi bir birinci maçlar cemaatı acayip şun tantana tadırlar iken bana kardeş kurpuz hamaz bugün iken bana şu Şuratakan bana şu bir gecelerde yapıldı Şuratakan de ahledim de bana bunlar da kançadan kança bana şu talim sohbası da mühendet kıyanına hamamız güvahı olduk biz İlahim bu ikilesi Nemaki niyetler kıyam olsa niyetler geçsin. Nevara çevrelerini, orza havasını görsün. Hanıdanlarda yaş günler, yaş tüyler bulutsun. Hama biz birgeliğde manaşı tüylerde birge kadaş edik. Manaşıdaki camada tatbirlerimiz kıbrak olsun. Fakat ben bir iltimas kılardım. Kersefe üçme reislerimiz bir ağzın o kadar dökmüş gerekti. Bir ağzın. Buyur gel. Çıraylı tadbir taşkillanıbdi. Dostlarımız Şuratjon, Ahladin. Bu 60 yaşga kiriş hazır yaşmaz. Ana oxona kam etib o'tdi. Avvalo bu insonlar yoshligidan biz birga o'qib, birga oliygohlarda o'qiganmiz, birga ishladik, birga. Juda ko'p yillar. Ularda xizmati juda katta. Ikkalari ham mana necha yillar o'sha ta'lim sohasida ishlashdi, rahbar sohasida ishlashdi. O'ziga yarasha o'zgarishlar maktabda o'sha dasturga tushishdan boshlab o'sha rivojlanishiga juda katta hissa qo'shgan. Bu o'zimizdan bo'lmaydi. Har bir inson o'sha maktabga keldimi, o'zidan iz qoldiradi albatta. Bu insonlar o'zidan iz qoldirdi. O'shda mana sizlardek shogirdlar o'sha maktabda qandaydir ishlar qilishdi, juda katta yutuqlarga erishdi. Avvalo bu insonlarga nimaki yaxshi niyat bo'lsa, Shuratjon, Ahladin, o'zlaringa sog'lik salomatlik, farzandlarni orzu havosini ko'rish, yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin, xursandchilik kunlarda yoningizda birga bo'laylik deyman. Faqat omad tilaymiz. Mana xonaga yetmoqchi bu har kimga ham nasib qilavermaydi bu yoshlar. O'shaning uchun mana sizlarni xizmatlayman albatta bilishadi. Buni kollektiv yosh. Kollektivdalarni hammasiga mana shunaqa pensiya yoshlarga yetish nasib qilsin. Bu 51-chi maktab nafaqat viloyat, tuman, respublikada o'zini o'rni bor. Bunga ishda jamoani xizmati albatta sabab. Hammani bitta rahbar boshchiligida hammani xizmati. Bular shu o'rinni olishda albatta ikkov insonni ham juda katta xizmatlari bor. Men ikkovlarini ham mana shu bugungi ayyom bilan tabriklayman. Sog' salomat bo'lsin, xursandchilik kunlar yana bir marta ko'p bo'lsin. Ayyomlaring muborak bo'lsin. Do'stlarim sog' bo'ling, salomat bo'ling. Endi ustozlar tabriklab qoldi, marhamat. Aziz 51-chi maktab kollektivi. Mana bu kollektivga rahbarlik qilganlar ulug' insonlar bo'lgan. Ziyobiddinov domla, Mo'minov domla, Akbarov domla. Bunaqani davom ettirsak juda ko'p. Bular mana shu maktabimizni juda katta ishlarga jalb qilib, respublikada yaxshi o'rinlar olishga harakat qilgan. Undan keyin mana ko'rdlaring Shuhratjon juda katta qilib respublikada yil maktabini oldi. Undan keyin Ahliddin davom ettirdi. Men aytmoqchimanki, bizni maktab Xudo yorlaqagan maktab. Xudo nazar solgan maktab. Chunki bizni maktabdan juda ajoyib insonlar yetishib chiqqan. Bunga sabab mana shu rahbarlar Rusey bo'laveradi. Men hali ham aytdim, yana bir bor aytmoqchiman. Mana bu ikkalasini ham mana bu 60 yoshga muborak 60 yoshga yetganliklari bilan pensiyaga chiqqanliklari bilan tabriklayman. Bundan keyin ham juda uzoq umr ko'rishsin, uzoq umr xalqqa, maktabga, yoshlarga xizmat qilsin. Oilalari tinch bo'lsin, bolalari baxtli bo'lsin, qo'shganlarini qo'sha qarisin. Nima niyat maqsad bo'lsa, Xudoni o'zi yetkazib, qolganlar ham mana bu yosh o'qituvchilar,
sizlere can küydürüp şeyler. Mehnette ahir rahat edip şunu yetedi. Bana can küydürüp şeyken eken bana şehirde yapıp durdunuz. Sizlere bana şuna can küydürüp şeyler. 21. mektep Kulayet'te, Rayon'da, Yakit Respublika'da yakşı mektepler Katar dedi. Bana şundan ritmimizi düşürmeyler, harekatlıyorlar. Bundan kiyinem, mekteplerimizden Ali Oku yurtaya kırıcılar, ya ki katta katta işte kırıcılar çıksın. Bunun için sizlerge güç kuvvet, bak saadet dileyim. Bana bu bugünkü yubileyerlerimizi yine bir bor tabrikleyemiz. Sağ ol iler, selamet iler. Dua imajına fırsatıyı yaptı iler. Assalamu alaikum. Hürmetli 51. Mektep Cemaat. Avalan bor hammalaringizni kecha sizlar nishonladilaringiz so'nggi qo'ng'iroq bayrami bilan hammalaringizni tabriklayman. Dillaringizda qanaqangi bir yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, hammalaringiz niyatlaringizga yetinglar. Qolaversa bugungi tadbir mana shu so'nggi qo'ng'iroqqa ulashib ketayotgan tadbir deb o'ylayman men. Do'stimiz Shuhratjon, ahli dillar mana pensiyaga yoshiga yetishib, pensiyaga chiqishyapti ekan. Iloyim umrlari uzoq bo'lsin. Menimcha hammani tilagi shu. Nimaki yuraklarida, dillarida yaxshi niyatlari bo'lsa, niyatlari kelsin. Bundan keyin ham endi uzoq yillar bo'lmasa, bir necha yillar bosh bo'lib ana shunday bir ishlab yurishsin. Menimcha Shuhratjon ham o'z o'rnida, ahlidan ham o'z o'rnida. Biz tengqurimizda to'rtala maktabda direktori mana Shuhratjon ahlidan Mandoz Muhammad. Navbat menga kelyapti. Pensiyaga chiqish. Men yaxshi niyat qilyapman, pensiyadan keyin hamcha bir ishlayman deb. Ularni ham niyati shunaqa-da. Ha. Men bu 51. maktabni jamoasi bilan faxrlanaman. Gapni to'g'risi nimagaki bizi 53. maktabdan ham shogirdlarimiz shu yerda ishlaydi. Mana qo'llarini ko'tarsinchi, men bir ko'raychi sizlarni. Qani? Ha, yo'q, mana. Mana ko'ryapsizmi qatorda bular? Men shundan faxrlanaman. Shu 51. maktabga kelganiga, shu yerda ishlab yurganiga. Hammalaringizga muvaffaqiyat tilayman. Doim nimaki dillaringizda yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, niyatlar yetinglar. Mana bu ikkala yubileyarimiz ham umrlari uzoq bo'lsin. Dillarida yana qayta aytaman. Nima niyati bo'lsa, niyati kelsin. Doim mana shunaqa bir yaxshi kunlarda, yaxshi xursandchilik kunlarda ko'rishish nasib etsin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat. Hammalaringga rahmat. Men kecha an'anani buzgan holda shuncha erkaklar gapirdi. Shu 52-chi maktabda tabrik edim. Yangi direktorimiz Muqaddamxonni aytishdi. Rahmat. Assalomu alaykum, aziz hamkasblar, hurmatli ustozlar. Mana bugun juda ham chiroyli shodiyona kun ishtirokchisi bo'lib turibmiz. Men bu fursatdan foydalanib yana bir bor ustozlarimizga uzoq umr, foydali tinchlik, farzandlar kamolatiyu ma'naviy yuksalishlar tilayman. Doimo umrlari uzoq, tan jonlari sog' bo'lsin. Faqatgina respublikamiz uchun yetuk mutaxassislar yetishtirib berishlarida tilakdoshman. Nafaqat o'zim nomimdan, balki 52-chi maktab jamoasi nomidan muborak yoshlari bilan tabriklayman. Yana mana shunday chiroyli shodiyona kunlarda diydorlashish hammamizga nasib etsin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Men o'zimga qo'shimcha bo'ldim. Shu hurmatimiz balandligidan shu 52-chi maktabda 2 kishi bo'lib keldik. Ma'qul. Avvalo
eşitmegan qoldi. Kutilmaganda. Avvalo shu tadbirda, shu dasturxonda uyushtirgan siz 51-chi maktab kollektiviga rahmat aytaman. Ikkinchisi ustozga bo'lgan hurmat bir boshqacha hurmat. İkita ustozni shunchalik hurmatini joyiga qo'yibsizlar. İlohim, sizlarni shogirdlaringiz bundan ham ko'proq hurmatga sazovor qilsin. Biz maktablaringa har doim havas bilan qaraymiz. Ko'p narsani tashqi ko'rinishdan bo'lsa ham o'g'lashga harakat qilamiz. Tartib, intizom, tozalik boshqa bo'yicha sizlardan o'rnak olsa bo'ladi. Mana shunday qo'yinglar, bundan ham o'sishga erishinglar. Hamma havas qiladigan bo'lsin. Sizlarning baxtlaringa, hammamiz vaqtimizga ikkita do'stim, Ahmadjon, Shohrajon qadrdonlarim mana sog'-salomat bo'lsin. O'zlarini bekami ko'z maslahatlarini berib yursin. Sizlarga bosh bo'lib yursin. İşlese, işlemeden takdir de. Her doyum sizlerle yol borcu olsun. Hammalarınızı, namlarınızdan, 52. Mektep cemaası namıdan, bana şey, iki de ustazdı, çın kalbimden. Tebrik ederim. İlahi bir sağ salamet bulursun. Pinsada kendi yüreğilerde, isteylerinde, ne meyki mücasaklı ilişkin olsun, hamazga erişsin. Yine bir bor, teşkilatçilerine minmet ve rahmet. Sağ olun. Aleyküm, hamadli ustozlar. Ben 58. maktab nomidan ustozlarga omad tilayman, baxt tilayman. Pensiyada, nafaqada hammamizga chiqish, kollektiv yo'lda turish nasib qilsin. Rahmat sizlarga. Mana shu ikkalasiga uzoq umr, baxt saodat tilayman. Mana shunday doralarda doim ko'rki bo'lib o'tirishlarini Allohdan so'rab qolamiz. Ilohim, nima niyatlar bo'lsa niyatlariga yetsin. Pensiya yoshini uzoq yillar surishlarini tilakdoshimiz. Hammalaringiz salomat bo'linglar. Mana shunday kunlarni juda ko'pini ko'rish hammamizga nasib qilsin. Salomat. Shohrajon, Jahonim, sog' salomat bo'linglar, Ahmadjon. Shunaqa yoshlardan ko'p bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Qo'rjaqalaringizni ozi xohish bo'lsin. Shukr ekaman, bir ikki og'iz Shohrajon, Ahmadjon. Qarabiyor, nima rahmat so'ragan bo'lsangiz, o'zlari bilsin. Yoshlarda ko'pini ko'ringlar, pensiyalarni ko'p olinglar. Farzandlaringizni, nevaralaringizni baxtiga salomat bo'linglar. Sizlarning baxtlariga, farzandlaringiz, nevaralaringiz salomat bo'lsin. Orqamizda qolishsin. Bu o'tirish ko'p yillar bo'lsin. Yillarimiz yoshlar ham pensiyaga chiqib, shunaqa o'tirishlar bo'lsin. Rahmat. Hayot yo'limizda shamchiroq bo'lgan ustozlarimning bayramlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Jondan aziz bo'lgan ustozlarimni bayram tadbiriga bora olmaganligimdan mingdan ming afsuslandim. Lekin ushbu videoni ijtimoiy tarmoqqa joylashda yaqindan yordam bergan Jahongir aka fotografga va tadbir tashkilotchilariga kattakon rahmat aytaman. Ularning mehnatini qadrlagan holda videoga like bosib, kommentariyada nimadir yozib qoldirasiz degan umiddaman. Salomat bo'ling.